Azizlar, avvalgi ko'rsatuvlarimizda biz gilamlar to'g'risida mutaxassis bilan birgalikda ma'lumotlar bergan edik. Ko'rsatuvdan so'ng juda ham ko'plab murojaatlar bo'ldi. Ularning ichidan bir ham yurtimiz "Men uyimga gilam sotib olmoqchiman, mutaxassis bilan birgalikda kelib yordam berib yuboring" deb murojaat qildilar. Biz bajon dil deb mana yordamga shay bo'lib keldik mutaxassisimiz bilan birgalikda. Assalomu alaykum Ayrat aka. Hozir mana birinchi ishni nimadan boshlaysiz? Birinchi shu xonalarni o'lchab chiqamiz. O'shanga qarab sal chekkalarini ochib, ilgari oddiy displey pol bo'lardi, hamma uyni yopardi, ham pol sal xunukroq, keyin sovuqroq bo'lgan uchun sal to'ldirib solinardi. Hozir har xil gulli pollar chiqib ketgan, gulli taxtalar, o'sha ham uylar issiq hozir, shuni hisobga olib, chekkalari ochiq qilib qoldirsa ham dizaynga ham mos chiroyli chiqadi, ham bu mebel qo'yadigan bo'lsa gilam ustiga tushib qolmaydi. Xonadan boshlaysiz gilam solishni? Gilam solishni shu yo'llarni xonasidan boshlaymiz. O'tga iloji boricha sal xonani to'ldirib rosa yaxshi. Endi ana gilam mebellarni tegiga kirgizmagan holda. Endi yosh bolalar sal gilamda yurgani yaxshi, bamir pol asina zaxligi bo'lishi mumkin. Shunga sal issiqroq bo'lgani yaxshi yosh bolalarning xonasi. Qanaqa gilamlarni tavsiya qilasiz? Bolajonlarimizning xonasiga mana ko'rasiz, devorlarida gul qog'ozlari ham, krovatlari ham multfilm qahramonlari tushirilgan ekan. Shunga o'shalarda ishtirok etgan ranglardan bitta jamlamasini qilib, gilam shu yerga hozir olib kelishdi xodimlarimiz, mana hozir solishadi. Bu xonaga och rangdagi gilamni solibsiz, aynan menga yoqadigan gilam bo'libdi. Va bilasizmi, kirishim bilan kayfiyatim ko'tarilib ketdi. Menimcha xonadon egalariga ham yoqsa kerak. Ko'k ranglari gul qog'ozimizga mos tushibdi. Bu qanaqa turdagi gilam? Bu gilamimiz toza tabiiy paxtadan hamda akril ishlatilgan bu gilamda. Bu xonaga gul qog'ozlar sal rangi to'q bo'lgani uchun endi yosh bolalarimiz bolalarga iloji boricha endi sal nima deydi, to'qroq gilam soladi ko'pchilik, lekin bu yerda biz to'qroq gilam solsak xona bo'g'ilib qoladi. O'zi gul qog'ozlar sal rangi to'qroq bo'lgani uchun sal ochiqroq gilam solsak, keyin ham xona ochiladi, ham gilam sal xonani kengroq ko'rsatadi. Keyin bularni oqligidan uncha xavotir olmasa bo'ladi, tozalash ham juda oson bularni. Chunki akril hamda toza tabiiy paxtadan to'qilgan gilam. Endi mana multfilm qahramonlari aralashgan gilamlarimiz ham bor. Endi bularni hammasini yosh bolalarni yoshini hisobga olgan holda solinadi. Xolimizga shu iloji boricha shu dizaynga qarama-qarshi bo'lgan gilamlar solgan ma'qul. Masalan, mana devor gul qog'ozlarimizda gul yo'q, lekin chiroyli palasalar, chiziqlar ishtirok etgan ekan. Bunaqa joyga gulli gilam solsangiz, bir-biriga qarama-qarshi dizayn juda ham chiroyli chiqadi. Chunki misol gulli abo'yga gulli gilam solib qo'ysangiz, sal nima deydi, odam ko'zini tez charchatib yuboradi. Shuni sal nima deydi, uyi anaqasini saqlab qolib, interyerini saqlagan holda shu gulli sal to'qroq gilam solgan ma'qulroq. Ko'zni quvnatib yuboradigan gilam ekan, haqiqatdan ham kayfiyatimni ko'tarib yubordi. Yangi qurilgan imorat ekan, hali gilam u yoqda tursin, parda ham yo'q ekan uylarida. Birinchi parda qilgan ma'qulmidi yoki gilam to'shaganmi, nima deb o'ylaysiz? O'zi aslida birinchi gilam solsangiz yaxshiroq, chunki qiladigan pardani ham, oladigan mebelni ham shu gilamda bor ranglardan bir-biriga kombinatsiya qilib, bir-biriga sal tortish kerak hammasi. Masalan, hammasini bir xil qilib qo'ysangiz, odam tez joniga tegib qoladi.
Shuning uchun gilamda iloji boricha nima deydi, gullarini xonaga moslab turib, ranglarni xonada yo'q rang qilish kerak. Keyin pardaga iloji boricha boy aytganimda gilamni remontga emas, gilamni pardaga moslasangiz, o'shanda gilamni ustiga qo'ygan mebeliz ham ajralib turadi, o'zidan o'zi ajraladi. Chiroyli chiqadi shunda. Hammasi bir-biriga kombinatsiya bo'ladi. Bu gilam qanaqa gilam? Menimcha 3D formatdagi gilamga o'xshayapti. Gilamlarning gullari bo'rtib chiqqan. Mana yaqin orada ham gilamlar bo'lardi, o'yilgan gilamlar. Endi o'yilgan gilamlardan mana guli bo'rtib chiqqan gilamlarni tozalash osonroq. O'yilganda aslida sal tozalash murakkabroq. Bunisi bo'rtib chiqqan gullari dona-dona bo'lib 1 metr kvadratda 3600 ta zichligi, keyin mana eniga tortilgan o'zi tarog'i deyiladi uni gilamchilar tilida. 1200 ga 3600 zichligi, mana shu hozir nima deydi, sifati bo'yicha ham, keyin ishlatilgan ip tolalari bo'yicha ham hozir mana shu gilamimiz yaxshi. Hozirgi kunda qanday gilamlarga umuman talab bor? Hozirgi kunda iloji boricha zichro vorsa deyiladi gilamni balandligi. O'sha balandligi sal kamtaroq, zichro bo'lgan gilamlarga talab kuchayyapti. Nimaga degan savol tug'iladi. O'shanda gilam zichro anaqasi balandligi kamtaroq bo'lsa, gilamni chidamliligi yana ham uzoqroq bo'ladi. Bosilib ketmaydi. Masalan, mebel qo'ysangiz, mebel turgan joylari ham mebelni oyog'i turgan joyi ezilib qoladi. A bunaqa gilamlarda zich, mana sal balandligi kamtaroq gilamlarda unaqa narsa kamroq kuzatiladi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, bu xonada mana gul qog'ozlarimiz ranglari to'q ekan. Keyin bu xonani aslida mana pollarni ham sal to'qroq qilib ishlashgan ekan. Bu xonaga iloji boricha mana shunaqa sal ochiroq gilam solsangiz, xonani ko'rinishini ham sal kengroq, yorug'roq ko'rsatadi. Keyin bunaqa to'qroq xonalarga yoritgich chiroqlari ham xonani yoritib bera olmaydi. Buni shunaqa joyda mana shunaqa sal ochiroq gilamlardan foydalansa bo'ladi, xonani kengroq ko'rsatadi. Keyin bu xona to'qroq bo'lsa, gilamni ochiroqini solsangiz, keyin uni ustiga to'qroq mebel stol qo'ysangiz ham, o'shanda gilam ham ko'rinadi, stol ham ko'rinadi. Hammasini o'sha hisob-kitob qilib, o'zini nima deydi, men gilam olayotganda ham mutaxassislar bilan mana shunaqa maslahat qilib, o'zi gilam sotadigan mutaxassislar bilan maslahat qilib olsangiz, uyingizni dizayniga moslab qilib berishadi. Endi o'zingiz xohlagan narsa, misol do'konimizga kelasiz, mana shu gilam yoqdi menga deysiz, uyingizga olib kelib soqib qo'ysangiz, uyingiz dizayniga tushmaydi. Bizga yaxshi yoki yomon hayot berilmagan, bizga hayot berilgan. Uni yaxshi yoki yomon qilish o'zimizning qo'limizda. Shuning uchun azizlar, hayotdan zavqlanib yashashni o'rganaylik. Hozircha esa xayr, omon bo'ling.